Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, do'stlar, ko'rib turganingizdek, navbatdagi 2 комнатный kvartira sotiladi. Bu yerda xonalar ham kattaroq, hozir batafsil ko'rsatib boraveramiz. Adresini aytadigan bo'lsak, bu дом ni metanchi Anvar amiz solgan. Anvar metanchini дом i qaysi desangiz, yaqin qadar ko'rsatadilar. Aynan bog'cha, maktab, do'konlar ham o'sha. Keyin bozor 5 minut o'sha, пешком boradigan bo'lsangiz. Endi bu yerda paxta zavodini korpuslari bor. Bir точка si yaxshi. Hozir ichini batafsil ko'rsatib boraveramiz. Podval ham bor ekan bu yerda. Podvallar ham ko'rganlaringizdek yine toza дом. Podval bir 10 kvadratdan chiqadi taxminan. Eshiklar ham yine ko'rinishi demirdan, toza. Shu yerdan kirsa, har kimda ilk kilitli. Bunda yine podyezdlar ham аккуратный, mramordan, yine keng. Vajlarni shkaflanib chiqaman desangiz keng yine. Eshiklar ham yine demirdan. Remont ham zo'r ekan bu yerning. Bu yerni vaqtida kirib kelibmadingiz a? Yine eshiklar ham ajoyib tutilgan. Yine qarashni yetib. Remont ham bir taxminan 100 millionda chiqqanmi? 100 millionda chiqqan. 100 bordang. Hozir yana takir korpus olsangiz ham taxminan bir 100 millionda chiqadi baribir remontini. Yine ajoyib remont. Bu yer ham katta ekan bu yer. Ko'rib turibsiz zalni. Katta. Отопление atilgan. O'zlaringiz ham yaxshisidan qo'yibsizlar lekin buni. Aynalar akfadan. Yine bu plaslar qoladi. Pardalar parda ham qoladi. Televizor bor, televizor. Televizor ham qoladi yine. To'g'ri kirib yashaydigan ekan buni. Xudo xohlasa to'g'ri kelib yaxshi. Yine do'stlar, hozir arqanalar ham ko'rsatamiz. Bir zali. Yine bu spalniy xonasi ham katta ekan. Yine. Yine ko'rganingizdek laminat yaxshisidan qo'ygan ekanlar. Yine отопление ham yaxshisidan qo'ygan. Hozir do'stlar, bu yerda hech kim yashamaydi. Yine remontini ko'rib turibsizlar. Remontini ham shu yaxshi bilan surtganlar. Yine giraverish bu yerni ham yine ko'rib turibsizlar, chiroyli remont etibdilar yine. Yine suv kelib turibdi. Kuxnyasi ham katta ekan buning. Bir xonada ekan buni. Bu yerlar o'z xonalari katta-katta zutilgan ekan. Yine remont ham ajoyib. Hozir kami 6 milliondan takir korpus berib turibdi. Remont etaman deysizlar, 150, 100 million, 150 million baribir biroz pul bo'ladi. Bular ham qolam kuxnya mebellar. Bu ham qoladi, vytяжка, gaz plita, Ariston qoladi, kotel qoladi. Yine zo'r joy ekan bular. Общий kvadrat metri 64 kvadrat metr. 2 комнатный. Bundan To'pli pol bor hamma joyi. To'pli bo'lang. To'pli pol. Ariston aytib o'tdik, qoladi deb. Pulni kelsak 435 kelishib ajoyib etib qaytib beraman deydilar. Kimlarni qiziqtirsa murojaat etaverasizlar. Pastdan nomerlar yozilgan. Kanalimizdan bo'lsalar kelishtirib ajoyib etib ko'ngillarni yetib Yine. beramiz. Kanaldan Alixanda buraverasizlar do'stlar. Kelishtirib qaytib beradilar.